dada, menga banan olib berasizmi? Dedi qizaloq. Pulimiz qolsa, keyingi hafta albatta olib beraman. Söz beraman qizim, dedi erkak. Shundoqqina orqasidan ketayotganimni payqamadi. Sotuvchiga yaqinlashdim. Xo'v, anavi ota bolani ko'ryapsizmi? Dedim. Ularga 2 kilo banan o'lchang. O'sha ota bola peshtaxtangiz yonidan o'tib ketayotdi. Banan narxini so'rasa-yu olmasa, orqasidan chaqiring va o'tgan hafta sizga qaytim bera olmagandim. Shu bananni oling, rozi-rizolik bo'lsin deysiz. Ota farzandining yonida boshi bukilmasin. Bolaning ko'ngli banan istabdi. O'ksimasin. Alloh oldida va'da beraman. Pulini 2 hissa ortig'i bilan to'layman. O'zim ham 10 kilo banan olib ketaman. Endi men sizlarni orqa tomondan kuzatib turaman. Erkak qizchasining qo'lidan tutib boshqa tomonga burilmoqchi bo'ldi. Qizi banan peshtaxtasini ko'rishni istamasdi boyoqish. Banan sotuvchi yigit aytganimday qildi. Qizaloq banan solingan xaltani dadasiga qo'ymay o'zi ko'tarib oldi. Erkak hammasini tushungandi aslida. Banan sotuvchi yaxshilik qilish uchun bir bahona o'ylab topdi deb tushungandi. Boshini quyi solgancha yurib ketar ekan, oxirgi bor banan sotuvchi yigitga qarab, siniq nigohlari bilan minnatdorchilik bildirdi. Banan sotuvchi mendan pul olmadi. Ko'z yoshlarini yashirish uchun yuzini chetga burdi. Shunaqa, yaxshilik qilish aslida juda ham oson. Ammo hamma gap otani uyaltirmaslikda edi. Shukr, buni bajarish bizga nasib bo'ldi. Aslida bananning kilosi 7,5 lira edi. Lekin bo'lmasa, shuni ham topish mahalda. Lekin meni qattiq ta'sirlantirgan joyi, qizaloq xalta ichidan bitta bananni olib yemoqchi bo'lganida, otasining "Uyda yeysan, xo'pmi qizim? Yegisi kelib ololmaganlar bor." degani bo'ldi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.